Biron yoqqa boraylik. Qayoqqa? Nima uchun? Ha, biron yoqqa. Uzoq uzoqlarga. Bilasanmi? Aytishlaricha, dalani narigi yog'ida, yam-yashil o'tloqni etagida, ko'm-ko'k o'rmon ortida bitta tepalik bormish. Lolazor zo'r ekan, mana rosa ochadi, birodar. Dillarda sevinchlar, qalblarda shirin shirin. U yog'larga gilam bir xilda qip qizil. Nurlar sochlar, bog'lar. Bir xil loladan boshqa o't yo'q. Gullar. Bir xil lola. Bog'laringda go'zal g'unchalar. Oilaviy kelib rosa dam oladigan bo'lyapti. Do'stlar bilan.